Assalomu alaykum hammaga. Yangilikni sizlar bilan ulashmoqchiman. O'rtog'imiz Zohid xudo xolisi ko'zlarini ochdi. Hammasi yaxshiligi albatta siz azizlarning duoyinglar bilan, Allohning irodasi bilan. Tashakkur, rahmatimni aytib qolmoqchiman 16-chi bolnitsani shifokorlariga, direktorlariga, glavvrachlariga va albatta sizlarga duolarni duoyinglar bilan albatta hammasi yaxshilikka qarab yo'l oldi. Xudo xolisi o'rtog'imiz bilan birga istoriyalar qilish nasib qilsin. Hammaga kattakon rahmat. Shu yonida har doim birga bo'lgan onalari, ayollariga ham rahmatimni aytib qolmoqchiman. Hammanglar duoda bo'lib turinglar. Ilohim o'rtog'imiz tezda oyoqqa turib ketsin. Kattakon rahmat. Juda ham bugun xursandman. Juda ham zo'r yengillik bo'ldi men uchun. Albatta duodan to'xtamaymiz. Xudo xolisa birga istoriyalar olish nasib qilsin.